Bu bemorimizga chet elda yurakni transplantatsiyasi yoki sun'iy yurak qo'yish operatsiyasini tavsiya qilishgan. Bizni nazarimizda hali o'zini yuragini ham imkoniyatlari bor va bu imkoniyatlardan to'g'ri va to'liq foydalansa, o'zini yuragi ko'p yillar xizmat qilib berish kerak. Albatta, bu operatsiyaga hozir biz juda katta risk bilan olyapmiz. Har qanday holat bo'lishi mumkin. Har ehtimolga qarshi, agarda ehtiyoj bo'lsa, sun'iy yurak o'rnatish uchun ham hamma shart-sharoitlarni tayyorlab qo'yganmiz. Mana bemorimizda yuragida qon aylanishini yaxshiladik. Mana shu uzoq yillar mobaynida yuragini uxlab qolgan qismlarini endi qon aylanishi yaxshilangandan keyin uyg'onishini kuzatyapmiz. Xudo xohlasa, buni natijasi ijobiy bo'lishi kerak. Yaxshimisiz, sizmisiz Ashir aka? Qalay, kayfiyatlar qalay, mazza qalay? Kayfiyatlar yaxshi. Yaxshimi? Kayfiyatlar zo'r. Juda bir katta riskka bordik. Hozir ahvolim yaxshi. Yaxshi yakun topdi. Hansirashlar yo'q. Nima o'zgarish sezyapsiz? Oldin hansirardim, hansirashlar yo'q. Yotganimda nafasim qisilardi, nafas qisishlar yo'q. Boshim og'riyardi. Holsizlanardim. Hammasi yaxshi. Hozir yo'q masalan. Ishtaha qalay bo'ldi? Ishtaham ham ochildi. Ishtaha ham ochildi. Bo'g'ilgandi. Hozir bemalol uxlayapsiz. Ovqat yesam ko'nglim aynayapti. Suv ham ko'nglim aynayapti. Hozir ancha yaxshi. Aynimay qoldi. Hozir juda yuryapsiz, ha? Bemalol. Hozir yuryapman, bemalol. Kelgan paytingizda qanaqa edi? Kelgan paytimda juda ahvolim og'ir edi. Qancha yurolardingiz? 10 metr, 20 metr. Nima bo'lardi 10 metrdan keyin? Hansirab qolardim. Hansirab qolardim, hansirardim, holsizlanardim. Bu bemorimiz 55 yoshda. 12 yildan beri yurak xastaligi bilan davolanib keladi. 12 yil oldin birinchi marotaba stent qo'yilgan. Undan keyin ikkinchi stent qachon bo'lgan? 2018 yilda ikkinchi stent qo'yilgan. Medikamentoz davo olib yurgan. Shunga qaramasdan ancha vaqt o'tgandan so'ng bemorda ahvol og'irlashib, og'ir yurak yetishmovchiligi bo'lgan. Bemor kardiologlarga murojaat qilgan paytda yurakni fraksiyasi, o'sha yurakni quvvatini pastga tushib ketganligi aniqlangan. Normada o'sha yurakda fraksiya vibrasiya degan ko'rsatkichi bor. Bu ko'rsatkich 55-70% tashkil qiladi. Bemorimiz bizga kelgan paytida fraksiya vibrasiya 15-17 bo'lgan. Bemor gorizontal holatda yota olmasdi. Hansirash bezovta qilardi. Asosan yarim o'tirgan holatda tunni o'tkazar edi. Bemorni biz operatsiyaga tayyorladik. Bu jarayon 19 kunni o'z ichiga oldi. Tekshiruvlar o'tkazganimizdan keyin bemorda biroz bo'lsa ham shans borligi aniqlandi va katta risk bilan bemor operatsiyaga olindi. Mana operatsiya xudoga shukr muvaffaqiyatli o'tib, bemor palatada endi hayotdan zavq olib, mana shu bemalol koridorda yuribdi, tashqariga bog'ga chiqib aylanyapti. Operatsiyadan oldingi hayoti va operatsiyadan keyingi hayoti o'zgardi deb o'ylaymiz. O'zgardimi? Operatsiyadan oldingi, operatsiyadan keyingi ancha o'zgarish bo'ldi, ha? Bunday holatda bemor Hindistonga ketish niyati ham bo'lgan.